Yaşma dedim senge. Hay bolam, tohtu. Bolanı kayır göp git yapsın. Hay bolanı kayır göp git yapsın. Ayı, bolanı hem kıyına var değil, baro. Yok, men ayıblamaylar. Akır menem ataman. Bolam yığılıp otursa indemeyi cim otur almayayım. Nima bo'lganiga qiziqib yapsizmi? Unda kadrni orqaga qaytaramiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'g'lim meni. Polvon o'g'lim meni. Seni ko'rgani buving kelyapti. Endi umuman zerikmaysan. Buving mendan tashqari yana ikkita amakini katta qilganlar. Professional. Oyjon bilan xabarlashdingizmi? Ha. Hozir kelib qoladilar. Tayyor turaver. Ha, uyini yig'ishtirmasang ham to'g'ri tushunadilar. Baribir uyat bo'ladi. Uyqusi bor edi, oyjon kelganlaridan keyin bir to'la uxlatardim. Uxlataver shu bolamni, qiynamasdan. Voy, yaxshiyam men tug'ganman. Og'zingizdan bolam so'zi tushmaydi. Nima, haqqim yo'qmi? Haqqingiz bor, hazillashdim. Oy, kelar ekan kelyapti. Bering bolani. Mana shu. Hozir. Asal bolam. Assalomu alaykum. Sizga keldi. Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum, mana jonim, asal toyim. Voy, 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 ko'zmin chog'im ey. Voy, kun sayin katta bo'layapti-ya. Ko'z tegmasin bola jonimga. O'zim o'rgili. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Meni navaram qiynab qo'ymayaptimi sizlarni? O'rganib qoldik. Uyqusiz yashasa ham bo'lar ekan. Ha, shunaqa. Onalik uyqusiz tunlar bilan qiziq. To'g'rimi bolam? Oy jonim. Menda shirin bolani katta qilish osonmi degin? Oyjon, yo'lda qiynalmadingizmi? Aytganingizda o'zim borib olib kelardim. Yo'q. Sen nega ishlamassan? Ha, siz kelaman deganingiz uchun ishga bormadim. Voy, mana men keldim, bor, ishingdan qolma. Ertaga bir to'la chiqaman endi, oyi. Ha, yaxshi, o'zing bilasan. O'zi oldiroq kelmoqchi edim. Shu uyda hech ish tugamadi-da. Ha, endi uyda kelin bo'lmagandan keyin ham onaman, ham kelinman, hammasini o'zim qilaman-da. Jonim bolam, sog'inib ketdim-da shu bolamni. Sog'inib ketdim. Oy, ayshalim meni. Voy, bunga ko'z tiyib qoladi. Qora kuya surib qo'yish kerak. Nima? Hozir. Oy, menda bor edi. Hozir. Nima qilyapsiz? Ay, qora qalamim bor edi. Ha. Ana. Hozir. Ana. Hozir. Vay! Yo, mana. Ana, asalim mana. Mana. Ana. Ana endi ko'z tegmaydi. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Ha, buni uyqusi kelib qoldi shekilli. Men, oling. Men kiyimimni almashtirib chiqay. Sumkamni ham ola qoling. G'alati bo'lib qoldi-yu. Endi rostdan ham ko'zing tegmaydi-da. Men bunaqa irmilarga ishonmayman. Oy, sekinroq gapir. Oy, eshitib qoladilar. Kattalar gapirgandan keyin xo'p degin. Xo'p, uxlatib chiqing unda. Yur. Ha? Voy, xotining qani? Amirxonni uxlatyapti. Ey! Toba. Shu ismga hech ham ko'nik olmadim-da. Nimaga, chiroyligi oyi? Ha, katta boboyini ham ismi chiroyligida. Jo'ravoy. Nimasi yoqmadi senga, bilmayman. Oyi, xafa bo'lmang-u, lekin bobom ismi bilan chaqirishga odam xijolat bo'ladi. Mayli. Muhimi sog' bo'lsanglar bo'ldi. Siz biroz dam oling. Charchab kelgansiz. Men ko'chaga chiqib kelaman. Ha? Ko'chada nima qilasan? Tinchlikmi? Ishga bormayman deding-ku?
O'zim shunchaki bir ikkita ishlarim bor. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Davlat aka, ko'chaga chiqasizmi? Ha. Nimadir kerakmi? Haligi kere... Ha yo'q, hech narsa kerak emas. Voy kelin, qishloqda bir dunyo narsa olib keldim. Hamma yopganlarimdan bitta-bitta ko'tarib keldim. Xo'p, oyi. Davlat aka aytgan narsamni olib keling. Xo'p, xo'p. Davlat aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Ha, rahmat, yaxshi. Yuribmiz. Ha, kichkina qalay? Rahmat. Katta bo'lyapti amirimiz. Katta bo'lursin. Singlim ham yaqinda tug'adi. Uchinchisi qiz deyishgan. Sizlarga kelin ham tayyor. Hali tug'ilmagan bolani boshini ikkita qilmoqchi bo'lyapsizmi? Yaxshi niyatda ukam. Chaqaloqlar bundoq bir-birini ko'rsin. Yulduzi yulduziga mos kelsin. Ha, undan keyin gaplashamiz-da. Nima dedingiz? Mayli, unda ozgina kutamiz. Mayli. Onam kelganlar. Chiqing, gaplashib o'tirasiz. Ha, ertaroq yetmaysizmi? Bo'pti, zerikib o'tirgandim. Hozir chiqaman. Sog' bo'ling. Xo'p. Hozir. Assalomu alaykum. Qalaysiz, Nilufarxon? Yaxshimisiz, tuzumisiz? Qanaqasiz o'zingiz? Voy, pastda Davlatjonni ko'rdim. Ha. Dilfuza ham kelibdilarmi? Ha. Kelganlar. Unda salomlashib o'tay degandim. Ay, yuring qani. Xo'p, rahmat. Yaxshi keldingizmi o'zingiz? Ha, rahmat. Sizni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Voy, men ham. Siz o'sha qonaqsiz. Ha, onamiz bizni kulib-kulib tuqqanda. Ha, voy, ey, baraka topsin onajoningiz, baraka topsin. Oyijon, nima ovqat qiling? Ha, mantimi, xonimmi qiling, yegim keldi. Voy. Lekin men xamir ovqat yemayapman-da. Nimaga? Amirxonga og'irlik qilyapti. Voy. Voy, 6 oylik bola bo'ldi. 1-2 oylik bo'lsa ham mayli edi. Ha? Ha, bu ketishda bolajonimni nozik qilib qo'yasiz-u? O'zim o'rgilay. Siz nima yesangiz bolaga sutingizdan o'sha o'tadi. Quvvat bo'ladi. Xo'p, mayli. Men unda o'zimga boshqa vaqt qilaman. Indamasdan o'zimni bilganimni qilaman dedim-a? O'zimga boshqa ovqat qilaman dedi. Shu katta gapirganda xo'p desa-de. Lekin gapingizda jon bor. Bola qancha avaylansa, shuncha nozik bo'ladi. Ana, singlim katta bolasini rosa paypallardi. U mumkin emas, bu mumkin emas deb. Voy, shu jiyanimchi boshi umuman kasaldan chiqmadi. Ana. Ha, ikkinchi bolasini umuman qaramasdi. Hozir soppa-soq. Ha, men ham shuni aytaman-da. Siz kattalar bilmasangiz, gapirmaysizlar. Qani endi? Hamma sizdek o'ylab gapirsa-da. Bizni qadrimizga yetishmaydi bular. Mayli opa, yuragingizga olmang. Qishloqda nima gaplar? Shundan gapiring. Qishloqda bodom gullagan. Nilufarxon, singlim men ketdim. Voy, o'tiring. Adilfusa pa charchagan ekanlar, biroz dam olaman dedilar. Mayli, kelib turing yana. Xo'p. Lekin Nilufarxon, sizga qoyil qoldim. Nimaga? O'g'lingiz qiynalmasin deb xamir ovqat yemayman dedingiz. Kattalar bolalarni qiynab katta qilishgan. Voy, bu mumkin, bu mumkin emas deb ajratib o'tirishmagan. Xullas, o'zlarini yo'nalishlari bo'lgan. Shunaqa, ozgina nafsimni deysam, keyinroq yirman hali. To'ppa to'g'ri, asalim. Rahmat sizga, meni tushunganingiz uchun.
kattalar bilan murosa qilish uchun sabr kerak. Sizga sabr asalim. Mayli, men ketdim. Mayli. Hali chiqarman. Xo'p. Ajonim meni. Voy, o'yinchoq ajoyib ekan. Ana. Voy, kelin, oh. Bir kosagina ovqat yedingiz. U ham bo'lsa suyuq. Voy, bu nima bo'ladi? Boring, manti ham yeb oling. Yo'q, oyijon, qornim to'ydi. Voy, kechga borib yana qorningiz ochadi. Ha, bo'lay, emizish osonmi, qizim? Bu narsa yeb olarman o'zim. Ha. Ey, asalim mana, asalim. Bu beshikda uxlayaptimi, bolam? Yo'q. Qayerda uxlayapti? Bir xil payt yonimizda, bir xil payt kravatda. Nima? Kravatda nima bor? Shundoq beshik turganda. Oyjon, internetda o'qib ko'rganman, beshikni zararli tomonlari ko'p ekan. Qurib ketsin o'sha internetingiz. Qanaqa zararlari bor ekan? Boshi yassi bo'lib qolar ekan. Keyin osmonga qarab yotganda nafas olishi ham qiyin bo'lar ekan. Mana yeris. Boshi yassimi? Qarang, ko'ring. 3 yoshgacha beshikda yotgan. Oyjon, tavakkal qilmoqchi emasman. O'g'lim katta bo'lsa, keyin ota-onasidan xafa bo'lib yuradi. Bekorchi gaplar hammasi. Qo'ying. O'zim beshikka beraveraman, a? Qo'l oyog'i bog'langan holatda uxlasa, bolam stressga tushib qoladi. Shuning uchun beshikda uxlatmoqchi emasman. Voy. Olti oylik bo'ladi. Qanaqa stress bo'ladi? Bo'ladi, oyijon, bo'ladi, nimaga bo'lmaydi? Biz ham nimalarnidir bilamiz, bolam. Uchta bolamiz o'z-o'zidan katta bo'lmagan. To'g'ri, oyijon, lekin hozirgi bolalar boshqacha. Voy, toba. Bitta gapdan qolgan Nilufar. Ora-orada beshikda yotsa hech narsa qilmaydi. Davlat aka? Bo'ldi, qil. Voy, bola tuqqan siz ekansiz-da faqat. Ay, toba. O'zim o'rgili. O'zim asalim. Bechora bolam yotishini qarang. Hech nimani tushunmayapti. Indamay yotibdi. Yaxshi yotibdi-yu? Hech ham yaxshi yotgani yo'q. Bezovta bo'lyapti. Qimirlamay yotganiga yig'layapti. Bo'ldi, beshikda yechaman. Beshikka belamasang ham baribir ham yig'laydi-yu. Bu boshqacha yig'layapti. O'ksinib yig'layapti. Nima, sen yig'ini ajrata olasanmi? Ha? Onaman, bolam-u, qanaqasiga farqiga bormayman. Qo'y sen-chi. Tebratsang uxlab qoladi. Sekin tebratgin. Uxlamayapti. Keyin bunaqa ha deb tebratursiz, miyasi yaxshi ishlamaydi, rivojlanmay qoladi. Yosh bolani miyasi yaxshi qotmagan bo'ladi. Vahima qilmagin. Agar shunaqa bo'lganda, O'zbekistondagi 70% odamni miyasi kirdi chiqdi bo'lib qolardi. O'zi mani hech kim tushunmaydi. Hech kim. Bo'ldi. Xullas beshikdan yechaman. Bilganingni qil. Bola hali ham uxlayaptimi? Uxlayapti. Rahmat. Beshikdami ish qilib? Yig'lavurgandan keyin beshikdan yechib oldim.
Barbir aytganingizni qipsiz-da, kelin. Ha, bola bo'lgandan keyin yig'laydi-da. Voy, uyg'ondi. Xudoyim. Aliga, keliningizdan xafa bo'lmang, oyi. Hozirgi doktorlar har xil gaplarni gapirib, internetga qo'yibdi. Keliningiz shularni ko'p kuzatadi. Ha, bu bola menga ham begina emas. Bolam, lekin bo'sh kelish niyatim ham yo'q. Oxir bahayr bo'lsin deb ishqilib. Oya, bugun ish bilan Toshkent viloyatiga chiqaman. Kech qaytsam kerak. Ha, mayli, eson-omon borib kelgin. Sen ehtiyot bo'lgin, xavotir olmagin. Oilangda xavotir olmagin deyman-da. Xo'p, rahmat oyi. Hay kelin, haligi Labbi oyijon. Voy. Bu nima qilganingiz? Nima bu? Pampersini alıştırdım. Vay toba, eh xudoyim, ey. Pampers nima keragi bor? Tegi quruq bo'lishi uchun oyi. Ha, pampers zarar, ayniqsa o'g'il bolaga. Qo'ying, bechora bolam erkin yursin. Oyijon, agar bir kun pampers kiymasa, 10 ta shitonni xol qiladi. Voy, nima bo'pti? Yuvasiz? Ey toba, ha bu kunga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Keyin men ham bir dunyo yangi shtollar olib kelib qo'yganman. O'ylamang. Biz ham pampersiz bolalarimizni katta qilganmiz. Anu bir yoqqa ko'chaga chiqadigan bo'lsak, marlini buklab-buklab ishtonini ichiga solib qo'yardik. Bo'ldi. Shu bilan ham ketaverardik. Yuvishga erinmayman, oyijon. Lekin uy qitlanib ketadi. O'ziga ham zarar. Siz tushganini tushganda sovunlab yuvib turing, tushganini tushganda. Hidlanmaydi. Ha, hidlansa nima bo'pti? O'zimizni bolamiz. Oyijon, o'zi atayin kengini oldim. Qisib qo'ymaydi. Mayli. Siz lug'atingizda xo'p degan so'z bormi? A, kelin. Kimdir keldi shekilli. Qarang. Vay canım, vay canım, ey! Vay, nima qildi oyisi? Vay, o'zim o'rgili. O'zimmi toycha bolam, o'zim o'rgili sandan. Ana, ana pampersi ham qurib ketsin, ey! Vay, bemalol yot. Assalomu alaykum opajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Rahmat. O'z yaxshimisiz? O'tib ketayotgandim, ovozingizni eshitdim. O'shanga xabar olay degandim. Ha, tinchlikmi? Tinchlik. Ha. Dilfuza opam uydamilar? Kirsam bo'ladimi? Uydalar. Opa. Ha, kelvering, bu yoqdaman. Ana. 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 Assalomu alaykum. Qalaysiz opajon? Yaxshimisiz? Voy voy voy, bu ne shirinligini. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumsiz opa? Ana, xolasi chiqdi. Bizani ko'rganda to'y qildi. Voy, kundan-kunga shirin bo'lib ketyaptimi? Voy, xolasini. Ko'z tegmasin deng, ko'z tegmasin deng, tuplab qo'ying. Endi choy qo'yib kelaman. Hali ketayotganingizda ko'yningizdan bir ip tashab qo'ying. Voy, opa, irim qilyapsizmi? Ha, shunaqa irimi bor. Hech, bu shaharliklarni tushunmayman-da. Bechora bola 24 soat pampersda bo'ladi-ya. Turgan bitgani zarar-ku. Ha, peshikda yotsa qisilib qolarmish. Ha, pampers kiysa qisilmasmish. Toba. Opajon, gapingiz toppa to'g'ri. Sekin aytasizmi? Ana, o'zimiz singlim. Kattasiga tinimsiz pampers kiyizardi. Mana, bir necha yil o'tib, kerak bo'lsa siyishga ham qiynaladigan bo'ldi. Voy! Ha, ikkinchisiga deyarli pampers taqmadi. Ha, osmon uzilib yerga tushgani yo'q.
Voy hozirgi kelinlarchi erinadi. Ha, shuda erinadi. Tayyor pampers turganda o'zini ovora qiladimi? Gapirmang. A shuni aytaman-da men ham. Asalcham kundan kunga chiroyli bo'lib ketyaptimi? Ey, ip esizdan chiqmasin, tashab keting. Ikkinchi marta maqtadingiz-a? Ko'zingiz tegmasin. Namuncha irim-sirim qilasiz, opa. A shuncha narsani qayerdan bilasiz? Voy. Ha, bizga ota bobolarimizdan meros qolgan. Indamay xo'p deb aytganini qilganmiz. Xo'p. Ha, shunaqa. Hozirgi yoshlar juda bebosh chiqdi-da. Xo'p degan so'zni bilmaydi-ya. Oy, uzum o'rgili sanda. Voy jonim, o'ting, o'ting choy iching. Xo'p. Ana. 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 Voy. Hozir, hozir. Voy, voy, ey. Ishtonani almashtirib chiqing, xo'llab qo'ydi. Bering menga oy. Yo, yo, yo. Siz mehmonga qarang. Hozir men o'zim almashtirib chiqaman. Voy, o'zim o'rgili nevaramdan, ashalimdan, qizimdan. Voy. Nilufar. Siz qaynanangiz gaplarini ko'nglingizga olmang. Eski odamlar shunaqa bo'ladi. Lekin pampersning yaxshi tomonlari ham ko'p. A bola ishtonni xo'llab qo'ygandan keyin shamollab qoladi-da. A bunda quruqqina turgani yaxshi. Keyin ishton yitqizib bo'ladimi? Eh, tavba. Vay, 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 mana. Bu sop kelgan ishtonlardan kiyib oldi. Bu usini sovg'asidan. Ana, ana. Voy, voy, ey. Bering, oy. Voy, ey. Voy, ey. Eshigiz ham qursin, ey. Voy, siz olib kelganmidingiz bu ishtonni? Voy, men olib keluvdim, bolam. Ay, xudoy men. A bolali uy bozorda. A shular bilan qiziq. Voy, ana. Dadang telefon qilyapti. Alo. Assalomu alaykum, dadasi, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat. Yaxshi ishlayapsizmi? Ha, rahmat. Bir xabar olay degandim. Meni pahlavonim qani? Mana o'g'lingiz. Adingga turib assalomu alaykum qilib qo'y. Assalomu alaykum. Iya. Qanaqa ishton kiygizgansan? Bunaqa qishloqi kiyimlarni qayerdan olgansan? A uyda yaxshi sifatli turetskiy kiyimlari bor-ku, o'shani kiygizsang bo'ladi-yu. Namuncha rangi sovuq buni. Anaqa oyim olib kelgan ekanlar. Kiygizib qo'ydilar. A menga birinchi. Qani, ber. Ha, o'g'lon? Oyi. Assalomu alaykum. Ishtoniga nima qildi bolamni? Sen o'zing bundan 5 battarlarni kiyib ketdi bo'lgansan. Biror joying kamayib qoldimi? Yo, oyog'ing qishiq bo'lib qoldimi? A? Yo, oyi, men haligi keliningizga tekkizib aytmoqchi edim. Haligi. Telefonda yaxshi ko'rinmadi, oyi. Ey, qishloqdan shaharga kelgan olibdi. Menga masxaravozlik qilmagin. Tushundingmi? Xo'p, oyi. Oyi, oyi. Jinursan, nima qilib qo'ydim? Endi onamning ko'ziga qanday qarayman? Ma, dadayim bilan gaplash. Bor, bor oyini oldiga bor. Oyjon, o'g'lingizdan xafa bo'lmang, o'ylamasdan gapirib yubordilar. Siz ham o'ylab gapirayotganingiz yo'q.
Birbirilerden renk tüs obu gelseler. Buldu, mindem olaman. Kim? Yürü. Bir dakika, şirin bala. Vay, buldu, buldu balam. Yığlamagin. Ha, nima bo'ldi? Bilmadim. Ovqatlantirdim hozir. Tagi ham quruq. Injiqlanyapti. Menimcha buni qorni to'ymagan bolam. Ha, men sizga aytdim-ku. Katta-katta ovqat yeng deb. Ha, sho'rva ham ovqatmi bolam? Oyjon, gap bunda emas. Balki sutkamlik qilayotgandir. Ha, yetmaydi-da kam yeganingizdan keyin. Qasha olish kerak. Davlat akamga aytaman hozir. Qasha? Voy, qiziqsiz. Qashani nima kerak bor? Unga suyuq ovqat qilib berish kerak. Sekin-sekin ovqatga o'rgatvurish kerak endi. Ovqat? Ha? Oyoq hazillashyapsizmi? Yarim yoshli bolaga ham ovqat berib bo'ladimi? Bo'ladi. Voy, mingta qashingizdan yaxshi. Oyi, lekin siz xavotir olmang. O'zim yaxshisiz qilib sabzi, kartoshkalarni shunaqa mayda to'g'rab, iziltirib pishirib, sho'rva qilib beraman. Xo'pmi? Shirasini surdirsiz ham bo'ladi, dokiga solib. Xo'p, hozir. Ey xudoyim, o'lsam ham ovqat yedirmayman. Asal bolam, dadan kelsin, qash olib keladi. Men bolamni och qoldirib o'tirayotganman. Hech narsa qilmaydi. Azgina-azginadan berib o'rgataman, ko'niktiraman. Voy, hech ham zarar emas. Voy, 7 oyga qarab ketyapti-yu, zararmish. O'rgildim internetingdan. Nilufar? Ay, Nilufar. Kelin? Oy, oyjon, uzr, ko'zim ketib qopti. Meni xonamga olib chiqib bering. Men o'zim qarayman, siz damingizni olasiz. Nima uchun? Hey, qornini to'ydiraman, uxlataman. Ay, yo'q, oyjon, siz ovora bo'lmang. Nega ovora bo'lar ekanman? Sizni bolangiz meni nevaram. Aytganimni qiling. Siz dam olasiz. Qani, olib chiqing. Yuring. Oyjon, ay bo'la qoling. Voy. Indamasa, o'zimni navaramni bergisi kelmaydi. Oyjon, men sizni quloqingizga tambir chertdimi boydan beri? Boring, uxlang. Yo'y. Yo'q, shu yerda qola qolaman men ham. Siz bilan birga uxlayman. Voy. Men bolangizni yeb qo'yamanmi? Sizga rahmim kelyapti. Birpas uxlab oling dedim. Ana, erizga telefon qiling. Qayerlarda yuribdi? Kech bo'lib ketdi-yu, kelarmikin, yo'qmi? Xabarini oling, boring. Hozir ovqatimiz ham pishib qoladi. Dursa yediraman, qornini to'ydiraman. Oyjon, sen... Voy, to'rdingmi jonim? Voy, o'zim o'rgili. Ey jonim. Voy, ovqatlarini yeb oldi. Qorni to'ydi. Endi maza qilib uxlaydi meni bolam, a? Alo, qiladi jonim bolam. Oyjon, ovqat berdik.
qorinchasi urib qolmasmikan? Hech narsa qilmaydi bolam. A? Endi bu bolaga bir alla aytish kerak. Ha, bu ham mehr xohlaydi. Keyin allaz orqali sizni tushunishni boshlaydi. Oyjon, hozir allani hech kim aytmaydi-ku. Ha, shu muammoda bolam. Hammang bola yig'lasa telefon tutqizib qo'yasan. O'rgildim. Bir alla aytik. Voy. Ovozim traktor bosib ketgan. Agar alla aytsam, bola uxlamay qoladi ovozimni eshitib. Qo'rqib ketadi. Qo'rqmaydi bolam. Hamma onani ovozida shira bo'ladi. Bu shirani bola payqaydi. Eshiting, o'rganing. Nima, onangiz alla bilmasmidi, a? Osmondagi oyim bolam. Alla yo, alla. Hammadan ham boyim bolam. Jonim bolam, alla. Oy. Rostdan ham yoqqanga o'xshaydi-ya. Qoldi. Men nima degandim sizga? Kimdir tepratish kerak deydi. Kimdir yo'q deydi. Odam ikkilanadi deydi. Bolaga zarar emasmi? Hammasini me'yori bor, qizim. Tebratganda bola o'zini onasini qornidagi davrini eslarkan. Shuning uchun oson uxlarkan. Endi tushundingizmi? Tushunarli. Siz borib damingizni oling. Menimcha bola uyg'onmaydi, qorni to'q. Bemalol ertalabgacha uxlaydi. Davlatam kelmadi ertalab kelsa kerak-a? Ha, keldi bormi? Bor, keltlari. Boring, uxlavering. Nimadir kerak bo'lsa chaqirasiz, a? Chaqiraman, boring, uxlang. Alla yo, alla. Bolaginamning bolasi. Alla yo, alla. Hayal bolam. Jonim bolam. Uxlasin endi. Zimor kelay. Ola qosizchi. Telefonni olmaydilar. Qilyapsiz? Ey, qora qalamim bor edi. Ha. Ana. Hozir. Hozir. Voy! Yo, mana. Ana. Asalim mana. Mana. Ana. Ana endi ko'z tegmaydi. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Ha, buni uyqusi kelib qoldi shekilli. Men, oling. Men kiyimimni almashtirib chiqay. Sumkamni ham ola qolay. Oyjon, internetda o'qib ko'rganman, beshikni zararli tomonlari ko'p ekan. Qurib ketsin o'sha internetingiz. Qanaqa zararlari bor ekan? Boshi yassi bo'lib qolar ekan. Keyin osmonga qarab yotganda nafas olishi ham qiyin bo'lar ekan. Mana yeris. Boshi yassimi? Qarang, ko'ring. 3 yoshgacha beshikda yotgan. Oyjon, tavakkal qilmoqchi emasman. O'g'lim katta bo'lsa, keyin ota-onasidan xafa bo'lib yuradi. Bekorchi gaplar hammasi. Qo'ying. O'zim beshikka beraveraman, a? Qo'l-oyog'i bog'langan holatda uxlasa, bolam stressga tushib qoladi. Shuning uchun beshikda uxlatmoqchi emasman. Voy.
6 oylik bo'ladi. Qanaqa stress bo'ladi? Bo'ladi, oyijon, bo'ladi, nimaga bo'lmaydi? Biz ham nimalarnidir bilamiz, bolam. 3ta bolamiz o'z-o'zidan katta bo'lmagan. To'g'ri, oyijon, lekin hozirgi bolalar boshqacha. Voy toba! Bitta gapdan qolgan Nilufar. Ora-orada beshikda yotsa hech narsa qilmaydi. Davlat aka? Bo'ldi, qil. Voy, bola tuqqansiz ekansiz-da faqat. Rostdan ham juda vahima qildim. Axir bolaga yomonlik tilamaydilar-ku. Ha, mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Namuncha ertalabgacha yurdingizmi? Ha, ishimiz ko'payib ketdi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Oyam Amirxonga qarayaptilar. Xonalarida. Xabar olaychi? Choy tayyorlab turaman. Xo'p. Voy bola jonim, rosa charchagandirsan ha? Ha, biroz. Ha, bor, kiyimlaringni almashtir. Yo'q, biroz bolamga to'yib olay, sog'indim. Ha, mayli. Hop. Men hozir nonushtaga qarashvoray kelinga. Sen o'ynatib o'tir. Ha, kelin poshsha. Qani bolam? Bir boshidan gapirib berchi, nima gaplar? Nima qilding? Ha? Nima qildingiz? Mana. Ushang. Jonim. Allayo, alla. Oy, oy jonim. Uxlamasdan qarab chiqdilar bolaga. Ha, bolam. Kim ekan? Qaramadingizmi? Qaradim. Kim ekan? Qo'shnimiz Nasib opa. Voy, ertalabdan nima ishi bor ekan? Yana bir-birimizni kechkichlagani kelgandirlar-da? Tushunmadim. O'sha kuni gaplarni eshitib qoldim, oyijon. Sizga boshqacha gap gapiradilar, menga boshqacha gap gapiradilar. Voy, toba. Rostdanmi? Shunaqa. Ana o'zimiz singlim. Kattasiga tinimsiz pampers kiyg'izardi. Mana, bir necha yil o'tib, kerak bo'lsa siyishga ham qiynaladigan bo'ldi. Voy! A, ikkinchisiga deyarli pampers taqmadi. Ha, osmon uzilib yerga tushgani-yu.
Voy hozirgi kelinlarchi erinadi. Ha, shuda, erinadik. Tayyor pampers turganda o'zini ovora qiladimi? Gapirmang. A shuni aytaman-da men ham. Asalcham kundan-kunga chiroyli bo'lib ketyaptimi? Ey, ip sizdan chiqmasin, tashab keting. Ikkinchi marta maqtadingiz-a? Ko'zingiz tegmasin. Namuncha irim-sirim qilasiz, opa. A shuncha narsani qayerdan bilasiz? Voy. Ha, bizga ota bobolarimizdan meros qolgan. Indamay xo'p deb aytganini qilganmiz. Ah, xo'p. Xo'p. Ha, shunaqa. Hozirgi yoshlar juda bebosh chiqdi-da. Xo'p degan so'zni bilmaydi-ya. Oy, uzum o'rgili sanda. Ko'rinishidan tuppa-tuzi ayolga o'xshaydi-ya. Shunaqalardan qo'rqish kerak. Ishini ochmay to'g'ri qipsiz. Amirxonga siz ham men ham yomonligini ravo ko'rmaymiz. Ha? Bir-birimiz bilan kelishib, maslahatlashib, katta qilamiz. Ha? Boshida sizga ishonmagandim, oyijon. Kechiring. Siz kechirim so'raydigan ish qilganingiz yo'q, bolam. O'zim ham ko'p aralashib vordim-da. Endi internetdagilar ham biror narsani bilmasa gapirmaydi-da, to'g'rimi? Voy. Internetdan ko'rganimni qayerdan bildingiz? Hozir hamma yoshlarning aqli internetda-ku. Voy, bola yig'layapti. Ha, boring, qorni ochgandir, emizing. Xo'p. Yo, to'g'ri. Nima yig'layapti? Bilmadim, ovqatlantirdim-ku. Bo'ldi. Nima bo'lyapti? Oya, nima yig'layapti? Qani menga bering-chi? Voy, jonim bolam, o'zim o'rgilay. Voy, to'y bolam. Issig'i bor. Voy. Nima? Isitmasi chiqyaptimi? Vahima qilmanglar. Har xil sababi bo'lishi mumkin. Balki tishi chiqayotgandir. Tishin chiqyaptimi? Unaqa yig'lamasdi-yu, oyi. Kasal bo'lib qolgan bo'lsa-chi? Namuncha bemalol olsalar-e? Vahima qilma, bolam. Hamma bola yig'laydi. Qanaqa qilib vahima qilmayman? Jim turolmaymiz-u. Bu bechorani tili bo'lmasa, aytolmasa. Davlat aka, o'zingizni qo'lga oling. Men ham o'qiganman. Tishi chiqayotgan paytda inchiqlik qiladi bola. Sen o'zingchi. Chaqaloqligingda. Voy, bundan battar yig'loq edi. Ikki barobar injig'idi. Tavba qildim. Sizlarga nimadir bo'lyaptimi, ha? Kimdir meni chaqaloqligimni sizlardan so'rayaptimi? Ber bolani bu yoqqa. Qayoqqa borasan? Doktorga boraman. Ber. Qo'ysang-chi, nima qiladi doktorda? Hoy, ortiqcha nina tiqtirib nima qilasan? Bo'ldi. Qayoqqa olib ketyapsan bolani? Shoshma dedim senga. Hay bolam, to'xta. Bolani qayerga olib ketyapsiz? Hay bolani qayerga olib ketyapsan? Oyi, bolani ham qiynavordinglar, boru. Voy, bo'ling, tez orqasidan boramiz, kiyining. Bekorga shifokorni ovora qildik. Tuppa tuzi ekan-u. Ayinda qo'rqasiz-da, oyi. Tishlari baquvvat bo'lsin, bola jonim. Tishlari chiqayotgan ekan. Ha. Voy bolam, anova aytayotgan qo'shimcha ovqatingizni ola qoling. Bolaga vitamin kerak ekan. Ko'proq yeyish kerak ekan vitamin, polvonim. Xo'p bo'ladi, oyijon. Fikringlar bitta joydan chiqadigan bo'lib qoptimi? Oyijon bilan kelishib oldik. Shirin bolam o'zimmi, toychog'im.